Hammaga salom do'stlar, man sizlar bilan Muhammad bilan videolarman. Ukam bilan do'stlar. Videomni yozib turibman. Oh, rolikni boshqarish mazzada. Eshigim ochiq qolibdi. Mana bu sotuvchi do'stlar, bunda hamma narsa bor. Mana bu yerga eshik qo'yilib ketgan. Qirollikka qaramasam bo'lmaydi. Soliqlar to'lash kerak. Hozir ukamni chaqiray, ikkalamiz qirollikdamiz. Uka, uka. Uka, uka, uka. Ha, aka, nima deysiz? Ertalabdan boshni qotirib, biz qurollarmiz axir. Senga baribir emasmi? Uka, ketdik. Bir qaramasak bular yomon bo'lib ketishyapti. Yur, ketdik uka. Bir qirollikka qarab kelaylik, soliqlarmi, boyliqlarmi, shularni olib kelamiz. Eshigingni yop. Yop qo'yay o'zim. Voy. Voy, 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 voy. Mana bunday. Va, pop, pop. Bundaydan keyin do'stlar. Bunday. Bunday. Men bitta zo'r yo'lni bilaman do'stlar. Tushib ketyapman. Nima bu? Nima bu do'stlar? Voy, nima bu? Nima bo'lyapti? Hop, nima bo'lyapti do'stlar? Shayxni ko'rmaganda ukam bir o'lay, tushib ketib ham charchadim do'stlar. Hozir qolaman. Hop, hozir qolaman. Do'stlar. Hop, o'xshadi do'stlar. O'xshadi do'stlar. O'xshadi do'stlar. Endi hop. Ketdik Muhammad Sodiq. Ha, aka, ketdik. Ketdik. Qani? Sotuvchi, soliqlar bormi? Ha, ozroq bor edi. Sandiqdan olavering. Xo'p, sotuvchi. Qani? Voy, yaxshidan yig'ib qo'yibsan-ku, sotuvchi. Akacha, shu sandiqdan olavering. Xo'p. Xo'p. Endi bo'ldi. Ketavering, bu yerda boshqasi yo'q. Xo'p, sotuvchi. Hoy, salom, janob hazrat oliyalari. Ha, salom. Ukamga e'tibor bermaysizlar, u ham soliq yeyapti. Ha, ukangizmi? Soliq yig'yaptimi? Siz ham soliq yig'yapsiz. Sendachi? Sendachi soliq bormi? Esimdan chiqibdi. Ko'p bo'ladi, o'shanda tushmabman. Kechirasiz, hazrat oliylari. Ha, ulay seni o'ldirishga to'g'ri keladi. O'ldiraman. Hoy, meni o'ldirmanglar. Deb qochib ketdi. U nokas. Salom qo'riqchi, yaxshimisan? Qo'riqchilardan soliq olinmaydi odatda. Bular o'zimni qo'riqchilarim. Uka, sen nima qilib o'ltiribsan? Mana bu yerda zo'r joy bor-da. Mana shu. Voy, meni ovqatim yo'q. Kel uka, sen ham olasanmi soliq? Ha, olaman men ham. Yur. Oldingmi sotuvchidan? Ha, oldim. Ketdik bo'lmasa uka. Voy, menga nima bo'lyapti do'stlar? Uka, qayerda yuribsan? Ana soliq olib bo'l. Hamish. Ha, sen odam bo'lmaysan. Meni kechiring, menda yo'q edi-da, uzr. Sen odam bo'lmaysan baribir. Normatjon. Mana bu qo'riqchimni bolasi. Bir mana bu yerga chiqib ko'raylik. Wow. Men aniq ovqat yeb olmasam bo'lmaydi. Bo'lmasa o'lib qolaman. Keyin qirollikka kim qaraydi? Ketdim, ovqat olib kelaman. Uyimda bor edi. Anchagina. Mana shuncha solib yiqqanman. Xo'p do'stlar. Endi uyimni qarab ko'ray. Oltin olma bor ekan. Yana hop. Sen bilmaganda qo'ymaydi. Endi qarab turinglar do'stlar. Ovqat olib boray. Mana pechene bor ekan. Mana pechene bor ekan, yeb olamiz do'stlar. Mana oh do'stlar, mazza do'stlar, mazza, oh mazza, oh mazza. Oh mazza do'stlar. Oh mazza, mazza, mazzani mazzasi do'stlar. Mazzani mazzasi do'stlar, sizlar nima deyapsiz? Men qirolman axir, menda shunaqa narsalar bor. Mana bu olmadan ham yeb olay. Mana kuchga to'lib oldim. Endi do'stlar, siz shuncha harakatimizga like va podpiska bosib qo'yinglar do'stlar. Biz shuncha harakat qilib video olamiz, shunga like va podpiska bosib qo'ying. Endi bir uka, esimdan chiqay debdi-ku, ukam qani? Uka, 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 qayerdasan? Uka, qanisan? Uka. Voy, uka bo'ldi do'stlar. Endi nima qilaman? Bo'ldi. Shu videodan boshqa qismi chiqmasa kerak. Hammaga xayr do'stlar. Hammaga xayr. Endi ukamni ko'rmasam kerak. Bundan keyin qasr videosini olmayman do'stlar. Hammaga xayr.